Olinglar, qani, onam. Ona, itingizni haydab yuborasizmi? Nimaga? Ya просто charos itga hech narsa qoldirmayapti-da. Nima bu, kelin? Bu pudra, oyijon, yuzingizni tekis qilib qo'yadi. Ey, tez pudralaringni artinglarda. Nimaga? Sizlar bilan yuzma-yuz gaplashmoqchiman. Aya. Ana qo'yga shep beramiz. Kepak bormi? Bor. Olib chiqib, mana charosga aralashtirib qo'shib yuboramiz. Ona, O! 5 ta farq toping. Hazil, hazil. Voy, voy. Ma. Ma, qayda? Charos. Hop, aka.